Bismillahirrahmanirrahim. 7-chi darsga kelgan ekanmiz. Bu to harfi biz oson bo'lishi uchun t qilib qo'ydik. O'zi alifbodagi nomi to deyiladi. Bu tepasidan a kelsa, bu xuddi rga o'xshab oga aylantirib yuboradi. Ana shunda to, ti, tu. Faqat havoni qo'yib yubormaymiz. To, to qilib sar qo'yib yuborsak t ga moyil bo'lib qoladi. To, ti, tu. Deyarli hammasi bir xil. Boshida, o'rtasida, oxirda kelish qiyinchilik tug'dirmaydi. Xo'p, tol, toy o'qiymiz. Tol, toy. Shato, shato. Shatmas, shato qilib tebratamiz. Abi qilib b tebratgan tebranganidek, keyin ad qilib d tebranganidek, aji j tebranganidek, zunqo qilib q tebratganidek, bu ham tebranadi. Shato, shato qilib tebratamiz. Bato, qato, qato, qotmasdan qato. Fa qato, fa qato. Bitta nuqta fa ikkitaga aylandi, q bo'ldi. Tepasi a kelsa oga aylantirib yuboramiz. Fa qato, vaton, vaton. Tolabi, tolabi. Taraf, taraf. Tuhru, tuhru. Tiflu, matar, matar, matar. Matalabi, mata, matalabi. Masqata, masqata, masqat, mas, masqata. Mountain, marbita, marbita. Ren yo'g'on qiymiz. Marbita. Istobara, istobara. Yastabiru. Istautana. Yastautinu. Taraf, taraf. Taraf. T bilan toni farqini bu yerda bilib olishimiz kerak. Taraf, taraf. Sabatu, sabtu. Yo'g'on qilamiz tani. Mustatir, mustatir. Rening ichiga o'qiymiz. Xo'p, j harfi. O'rtasi nuqta kelsa j bo'ladi. Bu nuqta tepaga chiqib qolsa bu qattiq x harfi bo'ladi. Umuman nuqtasi bo'lmasa u h bo'ladi. J, j, ju. Ya'ni boshda kelyapti, o'rtasida kelyapti, oxirida kelyapti. J, j, ju. Xo'p, jam, jar, jin, jabi. Bani tebratamiz. Jul, julmas, jul. Jabal, jabal. Jamal, ajru. Eslab qolamiz, jini ham tebratamiz. Hozir bani tebratdik, abi. Qini tebratdik, aqo. Keyin tini tebratdik, toni, ato. Keyin dini tebratdik, adi, fudi, fudi deb o'qidik-ku. Endi j keldi. Ajru, jini tebratamiz. Ajru, faqat chaga moyil bo'lib qolmasin. Ajru bo'lib. Ajru, rani yo'g'on o'qiymiz. Fajru, fajru, fajru. Jawharu, jawharu. Jawrabi, jawrabi. Bani tebratamiz. Tajawraba, tajawraba. Yatajawrabu, yatajawrabu. Tezroq o'qsak, yatajawrabu qilib o'qiymiz. Istajlaba, istajlaba. Yastajlibu, yastajlibu. Jini tebratamiz, tezroq o'qsak yastajlibu qilib o'qiymiz. Ana endi, ya'ni mana bu nuqta tepaga chiqib qoldi. Mana bu nuqta tepaga chiqib qoldi, x ga aylandi. Bu ham rga o'xshab, rga o'xshash, tepasidan a kelsa o qilib o'qiymiz. Xo, xi, xu. Qatto x bu. Alifbodagi nomi xo deyiladi. Jim, ya'ni jeniki esa alifbodagi nomi jim deb nomlanadi.
Mən oson bo'lishi uchun faqat bosh harfini berdim. Shunda qatu x bo'ladi. Xo, xi, xu bo'ladi. O'qiymiz. Xobi, xol, xoroji, jini tebratamiz. Xoroji, xabar, xabar. Xashab, xashab. Xalef, xayru, xayru. Xat, mu, xat mu mas. Tani bildiramiz. Xat mu, xam ru, xat mu, xam ru, xau fu, xau fu, mahraje, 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 muhbir, xana, muhbir, qabul qilamiz, axraje, axraje, yukhriju, yukhriju, akhbara, akhbara, xabar berdi degani, akhbara, yukhbiru, yukhbiru, istakhbara, istakhbara, yastakhbiru, yastakhbiru, ikkita qoldi, istakhraja, istakhraja, yastakhriju, yastakhriju. Tez o'qimasak ham donalab to'g'ri, ya'ni har bir harfni haqqini ado qilishimiz kerak, ya'ni ani a, ini i, uni u qilib o'qishimiz kerak. Ani o'ga moyil emas, ini e'ga moyil emas, uni o'ga moyil qilib o'qimaymiz. A a bo'lib chiqsin, i i bo'lib chiqsin, u bo'lib u bo'lib chiqsin. Ya'ni yastakhriju qilib o'qiymiz. Bugungi darsimiz shundan iborat edi.